7 milla. Tan narxi qo'limdagi mahsulot tan narxi 3400 so'm, 3500 so'm atrofida tushadi. Bozorda sotilish narxi 5000. O'sha legendar ne qaynar xumcha degan stanog emas, nerjavikalisi oddiy temirligi soqqa yig'ilib ish qilib berishuradi akalar. Undan chiqadigan mahsulot turlarini rang-barangligini ko'ryapsizlarmi? Qirg'iziston, Qozog'istondan agar bu stanogimizni sotib olishadigan bo'lsa, texnologiyamiz o'sha davlatga chiqib o'rgatib qo'yamiz. Do'stlar, haqiqiy oilaviy biznes qilaman deganlarga suygan, quyilgan ishlab chiqarish biznesini yaqindan tanishtirib o'tamiz. Sizlar ko'rib turganlari hozirgi kunda bir akamiz o'tgan yil ham kelganmiz. Mana ishni qilib yotibdilar. Bugun kelsak, biroz ish avjida ekan. Hormang Sherzod. Assalomu alaykum, Eldorado o'z kanalining qadrli obunachilari va oilaviy biznesga qiziquvchi vatandoshlarimiz. Hozir ko'rib turgan bu biznesimiz bu oilaviy biznes hisoblanadi. Mana hozir uy sharoitida turibmiz. Gel ishlab chiqarish biznesi. Qozonlari Bu qozonimiz, o'sha gel ishlab chiqarish qozonimiz. Bunda bitta qozonda 18 xil mahsulot ishlab chiqarsa bo'ladi. 18 xil. 18 xil. Bu mijozimiz hozirda 3 xil, 4 xil ishlatishyapti. Bular antifriz, antifriz ham chiqarishadi. Video davomida showroomimizda bularni mana hozir ko'rsangiz, Maya brendi. Maya brendi asosida chiqyapti. Antifriz ham bor, jitki mela, suyuq gel, quyuq gel mahsulotlari bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Jitki mela. Tan narxi qo'limdagi mahsulot tan narxi 3400 so'm, 3500 so'm atrofida tushadi. Bozorda sotilish narxi 5000. 5000. 5000 so'm. Mana shu. 1 kilosi emas shu holatda. Pidish-pidishi bilan 3300 ga tushadi. Shunaqa, mana dozatorchalari bilan. Asosan mana dozatorchasi 1000 so'm turadi. Shuning uchun qimmatroq. 3000. Demak, buni dozatordan chiqarib tashlasiz, bakalashka bilan mana buni o'zi 2000 so'mga boryapti degan. Bu 500 mg. O'ta bozorbop hisoblanadi. Hozir ham hozirgi kunda ko'pchilik qattiq sovundan ko'ra jitki sovunni afzal ko'ryapti. Chunki bunga misol uchun tadqiqot ko'rishganda nima qilishdi? Suv ham kamroq ketar ekan. Qo'l yuvgani suyuq sovun. Suyuq sovunni suv kamroq ketgani uchun ko'pchilik hozir oshxonalar ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa shunga o'xshagan ko'ngilochar joylar ko'rsak, hammasida atir sovun turadi. Mana shunaqa suyuq sovun turadi. Shuning hisobiga buni bozori hozirgi kunda qattiqroq hisoblanadi. Tushunarli. Bu biznes qo'rqmay boshlanglar. Bekerga shuncha karobka, shuncha idishlamasdan biznes yuryapti. Shuncha oldindan zapravkani. Bu mijozimiz boshida 1000 dollar oborot bilan boshlashgan, bundan 1 yil oldin. Hozirgi kundagi oboratlari taxminan 7000 8000 dollar tashkil qiladi. Oylik oborot. Oylik oborot. Mana shu idishlarda o'zi shu yerda hozir 3000 dollarlik idish bor. Demak, karobka, brend, idishlar hammasini yetkazib berasizlar. Albatta, bularni hammasini bizda manzili bor. Xohlasa Samarqandda yoki bo'lmasa Toshkentda birinchi qo'l manzillari bizda bor. Texnologiyamizni o'zlari bog'lantirib, ko'rsatib, olib borib, nima kerakligini tushuntirib berishadi. Asosiysi, nima kerak bo'lsa muammo bo'lmaydi. Misol uchun, jitki mela chiqargani, hamma narsasini qayerdan olaman, bakalashkasini yoki ichidagi narsasini qayerdan olaman, ximikatini degan bo'lsa, hammasini manzillari beriladi. Hamda qo'shni Qirg'iziston, Qozog'istonda ham buni mahsulotlari bizda mavjud. Bizda tanishlarimiz bor, Qirg'iziston, Qozog'istonda mavjud. Ularda ham kontaktlari beriladi. Va Qirg'iziston, Qozog'istondan agar bu stanogimizni sotib olishadigan bo'lsa, texnologiyamiz o'sha davlatga chiqib o'rgatib qo'yamiz. Voy. Demak, qo'shni davlatdagilar qo'lma telefon qilaveringlar, hammasini noldan yurg'izib berib kelishadi. Ko'rib turganlaringiz, ish ketyapti hozir mana bu yerda. Uje zapravka jarayoni. Hozir qozonimizda mana qo'yiq gel mahsuloti tayyor bo'lyapti. Keyingi mahsulotga o'tyapti turganda ichini bitta yuvib yuboriladida. Bittasi yuvib turib, keyingi suyuq gel. Nima chiqarsa chiqarishaveradi. Tushunarli. Asosiysi bizda hamma retseptlar bor va hamma retseptlar Xitoy texnologiyasi asosida va siz talablariga javob beradigan darajada o'rgatib qo'yiladi. Narxini showroomda aytamiz-a. Ketdik. O'sha legendar ne qaynar xumcha degan stanog emas, nerjavikalisi oddiy temirligi soqqa yig'ilib ish qilib berishuradi akalar. Undan chiqadigan mahsulot turlarini rang-barangligini ko'ryapsizlarmi? Turini ko'plagan qaranglar, detski sovunlar, kattalar uchun shampunlar, bo'ydoqlar uchun ham shampunlar, xullas hammasidan boradigan qaranglar, mo'ykachilar uchun shampunlar. Xohlasa pena blok chiqaradiganlarga gellar, hamma narsa bor Sherzodbek. Albatta.
stilajda ko'rib turgan shu yerdagi barcha suyuqliklarni bir dona uskuna yordamida ishlab chiqarish mumkin. Mana videoni boshida ko'rib o'tdik. Maya brendi asosida chiqib turgan jetkimel va qo'y xo'jalarida o'sha akamizning sexlaridan kelgan mahsulotlar bular mana Maya brendi va hattoki mana antifrizlar ham bor. Maya brendiga mana. Mana Maya brendiga tegishli. Antifrizlar minus 40. Minus 40 ga laboratoriya qilib beriladi. Qoyil. Mezzami bitta mana shu qaynar xumchoq qozon bilan shuncha narsa chiqarib sotish zo'r. Nech xilini retseptini o'rgatasizlar? Xo'p, bizdan qistanoy sotib olgan odamga 4 ta retsept bepul o'rgatiladi. Ular qo'yiq yel, suyuq yel, jitki meva, shampun retseptlari Xitoy texnologiyasi asosida va siz talablariga javob beradigan darajada ham o'rgatib qo'yiladi. Qolgan retseptlar kelishilgan holatda o'rgatiladi. Antifriz ichidami, to'tdan ichida? Antifriz ichida emas, lekin Eldorado promokodida bor. Voy dot, nima bo'lyapti? Eldorado'dan oldim desalaring $100 turadi retsept. $100 sizlarga bonus bor mana, ko'ryapsizlarmi? Doim bizning kanaldagilarga nimadirlar bonus qilib berishga harakat qilganmiz, bugun ham bor ekan. Stanokning narxi qancha? Xo'p, stanoklarimiz narxi birinchisi bu ichkarisi ham tashqarisi ham nerjavikadan qilingan variantimiz. Sig'imi 500 litr buni. 500 litrligimiz bu $2100. Xo'p. Ikkinchi stanokimiz turibdi 200 litrli sig'imda, ichkarisi nerjavika, tashqarisi tunukadan qilingan variantimiz. Narxi $1200. Xo'p. 300 litrli sig'imdagimiz turibdi, ichkarisi nerjavika, tashqarisi tunuka oddiy metal variantimiz. Narxi $1400. Va 300 litrli ichkarisi ham tashqarisi ham nerjavikadan qilingan variantimiz bor. Ya'ni mana buni 300 litrli variantimiz narxi $1700. Bu aytgan summalarimiz ichida respublika bo'ylab dostavka hamda ustanovkalari bilan qilib beriladi. Chicha bir so'raganga irimiga tushib berasizlar sunnatga. Albatta. Yo'q bo'lishi mumkin emas. Mana do'stlar, biznes qilaman deb o'ylanib yuravermasdan shularga telefon qilsang, hamma yo'l-yo'rig'ini tushuntirib, qanaqa bo'lish kerak, qanaqa sotib olish kerak, hamma narsasini o'rgatib qo'yishadi. Ko'rib turgan hamma narsani chiqarib qishloqda biznes boshlayman desangiz ham qishloqdagi do'konlarga shularni sotib tursanglar ham sizlar tirikchiligingiz zo'r o'taveradi. Albatta, agar 380 volt tok muammo bo'ladigan bo'lsa, bu stanoklarni 220 volt tokka moslab berishimiz mumkin. Albatta, faqat to'liq 220 volt toklari bo'lishi kerak. Ya'ni 130 bo'lib ketadi, qayerlarda tok 150 bo'lib ketadi. Unaqa tokka qiynalib qolasiz stanoklarimiz. Ya'ni stabilizator bilan ishlatsa, bo'laveradi. Muvaffaq bo'ladi. Tushunarli, mana sizlarga do'stlar. Qiziqib yurganlar, ko'rdilaring, ko'zlaring bilan ham o'sha ishlatayotgan u 1 yil bo'ldi akani boshlaganlarga Mayani. Maya endi bular ko'p joyga sotgan. Maya bizga yaqinroq bo'lganligi uchun o'tgan yil ham shu Mayani oluvdik. Bu yil ham men borib qayerga ketyapti biznesni bitta ko'raylik deganimizga bitta ko'rsatishdi, ishni yuboryapti ekan. Mana 1 yillik analitikani qilib chiqdik. O'sha akamiz o'tgan yil video olganimizda ham bunaqa abrotlari yo'q edi. Taxminan $2000 abrotlari bor edi. O'zi boshlanadan $1000 bilan boshlashgan. Hozir o'shanda biz ham kelganimizda $2000 abrotlar bor edi. Hozirgi kunda abrotlari $7000-$8000 chiqdi. Bu pul aylanmasi. Ha. Abrotimiz $7000-$8000 atrofida. Oylik abrot shuncha. Uni mana bu idishlarini ko'rib ham o'zi bir $2000-$3000lik zaxira turibdi. $1000 idishlar ham turibdi. Bu degani ish yaxshi, bekor yopmaydi hech kim. Undan sekin ishni qilib o'ringlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.